Tomorqa daromad manbayi, o'z tomorqasidan to'g'ri foydalanish orqali undan mo'l hosil olayotgan nafaqat oilasi, balki mahallasiga naf keltirayotganlar ko'plab topiladi. Namangandan tayyorlangan lavhamiz shu mavzuda. 16 sotuq yer maydondan tomorqasidan 150 million so'mdan ortiq daromad qilib, xonadonini o'zidan eksportga yo'naltirayotgan qahramonimiz haqida gaplashamiz. Uni boy qilgan limonlar ishxonasi haqida. Bugun xonadondan Rossiyaga limon eksport qilayotgan Do'stlik ordeni sohib Ahmadjon otaning daromadiga ham u yaratgan limonchilik maktabiga ham havas qildik rostim. O'tgan yili 150 million so'mlik limon eksport qilgan bo'lsa, bu yil daromadni 200 million so'mga yetishtirish harakatida. Namangan sharoitida limon yetishtirish texnologiyasini bugun viloyatning turli mahallalarida bo'lib aholiga o'rgatib kelyapti. Viloyat fermer va dehqon xo'jaligi va tomorqa yer egalari kengashi viloyatda har bir tomorqasi bor aholi bilan manzilli ishlar olib boryapti. Hozirda hududda aholi tomorqasida limon yetishtirib, ahmajonot kabi daromad olayotganlar soni ko'p. Har bir inson o'sha bir qarich yeridan unumli foydalansa, demak u xonadonni moliyaviy holatini tiklaydi va qolaversa u tumanga, respublika o'zini hissasini qo'shgan bo'ladi. Bir sotik yeri bor odam joyini o'sha bo'ydi ich kerak. Lekin uzumni ham qani siz nima qilyapsiz deb uzumga ham savol beraman. 16 sotik yer maydonni tomorqa qilib biz limonlarni tashkil qildik. Noyabr oxirlarida birinchi hosilni hammasini yig'ishtirib oldik. Maxsus omborxonalarga qo'yganmiz. Iyun-iyul oyida sotamiz. Demak 7 oy, 8 oy yangi uzilgan limonday bizning limonlarimiz turadi. Bizni lol qoldirgan, sizni ham lol qoldirish aniq bo'lgan Shomil akaning 4 sotiqli xonadonidamiz. Navbatdagi qahramonimiz Shomil aka shaharda yashaydi. Suv qadrini ham, yer qadrini ham juda yaxshi biladi. E'tibor qiling. 4 sotiqli tomorqada ko'chatchilik, parrandachilik, gulchilik, bedanachilik, baliqchilik, chorvachilikni yo'lga qo'yib, begomus yetishtirayotgan Shomil akaning mehnatini daromadini ko'rib, qalovini topsang, qor ham yonadi degan gapga ishonasiz-da? Suv ekonom qilish bildik biz gidroponikada, akvaponika bilan suv juda ekonom. Qilsa bo'ladi. Suv yerga ketmaydi. Suv turadi tuvaqda. Tuvaqda qancha o'simliga kerak uchadi. Hammasi o'ziga beramiz suvga. Akvaponikada o'zi balık boqamiz biz. Balıqdan chiqadigan mana bu suv suvdan o'simligi oladi. Su tozalaydi, yabratma kiladi, balıga tushadi. Akvaponika, gidroponika. Biz poэтому eksperiment qilib qaradik, уже 2 yil bizda hammasi o'sadi. Shomilaga bir sut ham chiqmaydigan maydonda 1000 tupga yaqin pavloni ko'chatini yetishtirib sotdi. Kunlik olinayotgan bedana va paranda tuxumining xaridori ham ko'p. Baliqlar ham bugun bozorga tayyor. Xullas daromad manbasi ko'pda qahramonimizning. Viloyatda bugungi kunda 403800 dan ortiq tomorqa yer egalari bor. Ular tomonidan 2023 yilda meva, poliz, dukkaklik, moyli va boshqa turdagi 1 million 300 tonnadan ziyodroq mahsulot yetishtirildi. Daromadlar ham yaxshi bo'ldi. Bu yilgi rejalarda esa Shomil aka va Ahmadjon otaga o'xshagan tomorqachilar sonini yanada oshirish. Buning uchun mahallalarda maxsus o'quv markazlari ishlayapti. Mas'ullar xonadon-xonadon yurib yuqori daromad manbalarini aholiga o'rgatyapti.